Biz siz bilan birga bo'la olmaymiz. Nega endi? Biz shu paytgacha birga bo'lib keldik. Bir-birimizdan ajralishimiz mumkin emas axir. Qurtoy, iltimos tashlab ketma. Iltimos, kechiring. Axir В камине в 6 утра. Ketdi bu Qurtoy. Viski bor. Воспоминания о тебе. Bizni hech kim hech qachon ajrata olmaydi. Sho'rva dringchi. Dunyodagi eng zo'r aroqsiz. Biz bir-birimizga juda mosmiz, a, konyak aka. Tashlab ketmaysanmi mani? Твои обещания. Yana siqilib o'tiribsizmi? Qurtoyni haliyam unutolmayapman. U bilan boshqacha edi. Hech qaysi qurt сырный палочка deb bo'lolmaydi. Ishoning. Bu ajoyib-ku, to'g'rimi? Pivabek va Suxarik xonlarning nikoh to'ylari. За собой закрой. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал за Sen endi menga kerak emassan. Ket, yo'qol. голосок. Я бы упал, сделав последний вздох. И звезды мимо меня. Я каждый O'zingni qo'lga ol. Uni unutishing kerak. Axir перевал to'la qurt bo'lsa, tanla o'shalardan bittasini. Ko'pirib o'tirmasdan. Menga undan boshqasi kerak emas. Фотография твоя. Горят воспоминания. Iye, Qurtoy. Senga nima bo'ldi? Kim seni bu ahvolga soldi? U meni aldagan ekan. U men bilan faqat shimib tashlab ketish uchun gaplashgan ekan. Tushum ekan. Bo'ldi. Ichkilikni tashlayman. La'nat.